Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Men bolalarni juda yaxshi ko'raman. Umrim bo'yi uylanib, farzand ko'rish, uni o'ynatib, katta qilishni orzu qilib kelganman. Bir qizni yaxshi ko'rardim. Shunchaki yaxshi ko'rib qolmay, haqiqiy oshiq edim. Usiz hayotimni tasavvur qila olmasdim. 800 junayh oylik olib bir firmada ishlar edim. Bir kuni sevgilim eksport-import bilan shug'ullanadigan firmadagi oyligi 1,5 ming junayh bo'lgan bo'sh ish o'rni borligi haqidagi e'lonni o'qiganini aytib qoldi. Pul miqdorini eshitib tipirchilab qoldim. U hozirgi oyligimdan deyarli 2 barobar ko'p edi. Tezda boshlig'imdan ruxsat olib, o'sha firmada suhbatdan o'tish uchun chiqib ketdim. Yo'lda shoshib ketar ekanman, bir mashina katta tezlikda kelib meni urib yubordi. Rulda ayol kishi o'tirgandi. Men yangi ishga joylashish ishtiyoqida qattiq xursand bo'lganimdan atrofga qaramay ketayotgan. Maqsadim shu ishni qo'lga kiritib, sevgilimni xursand qilish, uning ulkan orzu-istaklari, talablarini ado qilish bo'lgan edi. Shu bo'yi kasalxonada ko'zimni ochdim. Lekin o'ng oyog'imning tizzadan pastini his qilmas edim. Hushimga kelganimda qo'lida guldasta ushlab turgan nihoyatda chiroyli qizni ko'rdim. U oldimda nim tabassum bilan menga qarab turardi. "Siz kimsiz? Men qayerdaman?" deb so'radim. "Tinchlaning," dedi u. "Hammasini vaqt soati bilan bilib olasiz. Oyog'im og'riyapti," deb baqirib yubordim. Ovozimni eshitgan shifokor xonaga kirib tinchlantiruvchi ukol qilib, "Tinchlaning. O'ng oyog'ingiz ezilib ketgani uchun kesib tashladik," dedi. Yig'lab yubordim. Mashina urib yuborganida asablarim zaiflashib qolgan ekan. Haligi qiz esa kelib yonimga o'tirdi. "Afsusdaman. Bunga men sababchiman," deb nima bo'lganini aytib berdi. "Men xato qildim. Yo'lda juda katta tezlikda kelayotgan edim," dedi. Qo'l telefonimni olib, sevgilimga telefon qildim. Bo'lgan voqeani aytdim. U tezda kasalxonaga yetib keldi. Meni bu holatda ko'rib dahshatga tushdi va "Afsus, tezroq tuzalib ketishingni tilayman," deb chiqib ketdi. Yarim soat o'tmay turib, undan telefonimga xat keldi. "Afsus, siz bilan munosabatlarimizni davom ettira olmayman. Menga boshqa yigitdan sovchi keldi. Uydagilar unga turmushga chiqishimga majburlashmoqda." Shu xatni yozganidan keyin telefonini o'chirib qo'ydi. Qo'ng'iroqlarimga javob bermadi. Keyinchalik bilsam, raqamini o'zgartirgan ekan. Bu voqealar bo'layotgan bir vaqtda meni urib yuborgan qiz har kuni oldimga ko'rishga kelar edi. Oradan 2 hafta o'tib, shifokorlar nogironlar aravachasiga o'tirib, uyga qaytishimga ruxsat berishdi. Haligi qiz meni uyimga olib borib qo'ydi. Uyga kirishim bilanoq, bor ovozim bilan o'kirib yig'lay boshladim. "Ey Robbim, nima uchun? Nega sevgilim meni tashlab ketdi? Nega men ishimdan ayrildim? Nega umrimni ojizlikda o'tkazadigan qilib qo'yding? Nega? Nima uchun, ey Robbim?" Oradan kunlar o'tar, haligi qiz har kuni meni ko'rgani kelib turardi. U biron kun belgilangan vaqtdan kechikib qolsa, o'zimni yetim qolgandek his qilardim. 2 oydan keyin menga harbiy xizmatdan chaqiruv qog'ozi keldi. Holatimni tekshirib ko'rishgach, xizmatdan ozod qilishdi. Men xizmatga borishim kerak bo'lgan harbiy qismga o'rnimga bir do'stim ketdi. Lekin oradan bir necha kun o'tib, o'sha harbiy qism yonidagi gaz qo'yish omborida katta portlash bo'lgani, buning natijasida do'stim ham halok bo'lganini eshitdim. Uning vafotiga qayg'urdim. Ayni paytda meni omon qoldirgani uchun Allohga shukr qildim. Oradan biroz muddat o'tib, do'stlarimdan biri sobiq sevgilim haqida gapirib qoldi. U qo'shnisiga turmushga chiqqan, shifokorlar qizning farzand ko'ra olmasligini aytgani uchun oralarida har kuni bir janjal bo'lar ekan. Garchi mendan yuz o'girib ketgan bo'lsa-da, uning holatiga achindim. Boshqa tomondan esa Allohga shukr qildim, chunki men farzandsiz yashay olmas edim. Shu orada gazetalarni varaqlab o'tirar ekanman, men ishga joylashmoqchi bo'lgan import-eksport firmasi banklardan olgan qarzlari tufayli bankrot bo'lib, barcha xodimlarini ishdan bo'shatgani to'g'risidagi e'lonni o'qib qoldim. Allohning menga rahmatini ko'rib, yana bir bor shukr qildim. Bu voqealarning hammasi avtohalokatga uchragan paytimdan boshlab 70 kundan ortiqroq vaqt ichida sodir bo'ldi. Meni mashinasida urib yuborgan haligi qiz esa
har kuni uyimga kelib, u bu ishlarni qilishda yordamlashib ketardi. Bir kuni undan qo'lini so'rab ko'rmaymanmi deb o'ylab qoldim. Lekin taklifimni rad etishidan, shu bilan uyimga kelmay qo'yishidan qo'rqardim. Shunday bo'lsa-da, o'sha kuni uyimga kelib, choy damlab oldimga qo'yganida uylanish haqida gapirishga jazm qildim. Endi gapirmoqchi bo'lib tursam, o'zi so'z boshlab qoldi. Menga uylanasizmi? Uning bu gapiga javob topa olmay qoldim. Birozdan keyin nima dedingiz? Deb so'radim. Menga uylanasizmi? Birdan o'jarligim tutib, men hech kimning mehr shafqatiga zor emasman dedim. Allohga qasamki, men mehr shafqat ko'rsatish uchun bu gapni aytmadim. Men haqiqatdan sizni yaxshi ko'rib qoldim. Siz bilan yashamoqchiman dedi. Oyog'im yo'q bo'lsa, deb kesilgan oyog'imga ishora qildim. Boshqa odamlarga o'xshab ish qila olmayman. Menga uylansangiz, otamning firmalaridan birini boshqarishingiz mumkin bo'ladi. U yoq bu yoqqa borib yurish shart emas. Ishingiz ofisda bo'ladi. Hozirgina bo'lgan gap-so'zlardan qattiq hayratga tushgandim. Tilimda faqat "Robbim, meni kechir" degan so'z aylanar, ko'z yoshimni to'xtata olmas edim. Ey Robbim, meni kechir, af et. Men sening yetuk hikmating va taqdiringga qarshi chiqdim. Agar o'sha avtohalokat bo'lmaganida o'zidan boshqani sevmaydigan tug'mas xotinga uylangan bo'lar edim. O'zingga hamd bo'lsinki, vaqt o'tmasidan oldin buni menga ko'rsatib qo'yding. Harbiy xizmatga borgan va vafot etgan bo'lishim mumkin edi. O'ng oyog'imni olgan bo'lsang ham meni tirik qoldirding. Oxiri uzoqqa cho'zilmaydigan ishga joylashish uchun harakat qilgan edim. Sen esa menga xayolimga ham kelmagan bir ishni berding. Doimo Alloh sizga eng yaxshi ne'matlarni ixtiyor qilishiga ishoning. U sizdan biron narsani olib qo'ysa xafa bo'lmang. Qat'iy ishoningki, tez orada bundan ko'ra yaxshirog'ini beradi. Har bir ishda hikmat bor inshaalloh.